Armonlarni eshigida zo'rlanishlar, muammolar girdobida xo'rlanishlar. Ko'rib qo'ysin ko'ksim turtgan shum tanishlar. Yaxshi kunlar yaqin kelib qoldi, ona. Ko'kni tutib ketar edi nidoyingiz, ajinlarga yashiringan chiroyingiz. Ijobatin topib barcha duoyingiz. Yaxshi kunlar yaqin kelib qoldi, ona. Hammasi borligingiz, onam, hammasi sizni duoyingiz, onam. Baxtimga omon bo'ling, xasta bo'lmang, onam, jon onam. Hammasi bor.